Assalomu alaykum, aziz tinglovchilar. Organik va fizikaviy kimyo fanidan navbatdagi ma'ruza mashg'ulotimizga xush kelibsizlar. Bugungi ma'ruza mashg'ulotimizning mavzusi galogenli birikmalar. Mavzu rejasi quyidagilardan iborat. To'yinga uglevodorodlarning galogenli xoslalari, ya'ni galogen alkeni. Ikkinchi reja Ди ва полигалогенли хвасалары. Учинчи реча тоймаган углеводородларнинг галогенли хвасалары. Хамда тортинчи речамиз ароматик углеводородларнинг галогенли хвасаларини сизлар билан кўриб чиқамиз. Углеводород молекуласидаги бир ёки бир нечта водород атомининг галоид атомлар билан ўрин алмашиниш натижасида ҳосил бўлган бирикмаларга галоидли бирикмалар деялади. Умумий формуласи Cn H2n плюс 1 X бўлиб X бу галогенли, яъни фтор, хлор, йод, бром бўлиши мумкин. Галоидларнинг изомериясы ва номенклатурасыга тўхталадиган бўлсак, куйда уларнинг формулалари келтирилган бўлиб, эмпирик номенклатура бўйича уларнинг номи, радикаллар номига галогенларнинг номи қўшиб ўқилади. Масалан, метил хлорид, этил хлорид, пропил йодид деб номланади. Систематик номенклатура бўйича тегишли углеводород олдига галогеннинг ўрни ва номи кўрсатилади. Масалан, хлор метан, бром этан, 1 йод пропан, 2 йод пропан деб номланиши мумкин. Энди сизлар билан ушбу моддаларнинг олиниш усулларини кўриб чиқамиз. Этилен углеводородларини дегидрогенлаш усули оркали ҳам олинади. Бу реакция энг қулай усул бўлиб ҳисобланади. Тўйинган бир атомли спиртлардан ҳам олинади. Бу реакциялар куйида келтирилган. Бундан ташқари фторли галоген алкилларни куйидаги реакциялар асосида ҳам олишимиз мумкин. Энди сизлар билан галоидли брикмаларнинг физикавий ҳамда кимёвий хоссаларини кўриб чиқсак. Алканларнинг моногаллоидли брикмаларнинг физик хоссалари тўйинган углеводородларга бириккан галогенларнинг табиатига углеводородларнинг таркибига тузилишига боғлиқ. Галогеннинг атом оғирлиги ортиши билан алкил галогенидларнинг қайнаш ҳарорати ва солиштирма оғирлиги ортиб боради. Оддий шароитда метил, этил, пропил ва бутил фторидлар, метил, этил хлорид, метил бромидлар газ ҳолидаги модда. Қолганлари суюқлик, юқори вакиллари қаттиқ моддалар ҳисобланади. Уларнинг қайнаш ҳарорати фторли галоген алкиллардан йодли галоген алкилларга қараб ортиб боради. Галоген алкиллар қутубли ковалент боғланиш ҳосил қилиб тузилган. Фторидли ва хлоридлар суддан енгил, бромидлар ва йодидлар эса суддан оғир. Улар суда эримайди. Органик эритувчилар, яъни спиртлар, эфир, бензол каби моддаларда осон эриди. Галогенидларнинг ўзи яхши эритувчилар ҳисобланади. Галоген алкиллар кимёвий жиҳатдан жуда актив брикмалар ҳисобланади. Улар учун асосан
nukleofil almashinış jarayonları xosdur. Quyida galogen alkinlərinin gidrolizlanış reaksiyası keltirilgan bo'lib, bunda reaksiya tezligi gidroksil ionlari galogen ionlari galogen alkilining konsentratsiyasiga bog'liq bo'ladi. Nukleofil almashinish jarayonida galloidlarning almashinish faolligi quyidagi tartibda o'zgaradi. Galogenlarning qaytarilish reaksiyasi ham quyidagicha beriladi. Galogen alkillardagi galogen atomini boshqa galogen atomi bilan almashtirish natijasida ham olishimiz mumkin. Galogen alkillarga alkogalyatlar ta'sir ettirib, etil ta'sir ettirilganda oddiy efirlar hosil bo'ladi. Galogen alkillar organik kislota tuzlari bilan ham murakkab efirlarni hosil qiladi. Bundan tashqari galogen alkillarni ammiak bilan o'zaro ta'sir reaksiyasi quyidagicha beriladi. Qo'shimcha mahsulot birlamchi, ikkilamchi aminlar, to'rtlamchi ammoniy asoslar. Galogen alkillar sianid kislota tuzlari bilan nitril hamda izonitrillarni hosil qiladi. Nitril va izonitrillar aminobirikmalar, kislota amidlari va kislotalar olishda xom ashyo bo'lganligi sababli jarayon katta ahamiyat kasb etadi. Galogen alkillarni kumush nitrat bilan ta'sir reaksiyasini quyidagicha ko'rishimiz mumkin. Galogen alkillarga metal quruq efir ishtirokida metal organik birikmalar hosil qiladi. Litiy sof metal organik birikma, magniy aralash metal organik birikma hisoblanadi. Grignard reaksiyasi quyidagi formulada iborat. Grignard xalqaro Nobel mukofotiga sazovor bo'lgan tetraetil qo'rg'oshin benzinning oktan sonini oshiruvchi modda sifatida ishlatilgan. Xlor etil xloriddan tabobatda og'riq qoldiruvchi moddalar sifatida foydalanilgan. Endi sizlar bilan to'yingan uglevodorodlarning ikki va ko'p galogenli qo'shnilarini izomeriyas ham nomlanishini ko'rib chiqamiz. Bu ham xuddi yuqoridagidek nomlanadi. Empirik nomenklatura bo'yicha ularning radikal nomi galogenlarning nomiga qo'shib o'qiladi. Sistematik nomenklatura bo'yicha tegishli uglevodorod oldiga galogenning soni va nomlari keltiriladi. O'rni nomlari keltiriladi. Sanoatda endi sizlar bilan ushbu moddalarning olinish usullarini ko'rib chiqamiz. Yeminal ikki galogenli hosilalar aldigid va ketonlarga fosfor 5 xlorid ta'sir ettirish orqali ham olinadi. Sanoatda xloroform etil spirtiga yuqori haroratda xlor ta'sir ettirib, bunda dastlab xloram hosil bo'ladi. To'yinmagan uglevodorodlarning galogenli hosilalarini olishda atsetilinga xlorid kislota katalizator ishtirokida ta'sir ettirish natijasida olishimiz mumkin. Bundan tashqari atsetilinga bromni ham ta'sir ettirib
va galogen laktaz etkirish natijasida olinadi diyetologlarga. Ayrim vakillari bilan tanishib chiqamiz. Vinil xlorid 13.8 градус Цельсияда сұйықланадыген газ бөлім. Винил хлорид полимері, сүнни чары, линоли, алышты асоси хомашио сфатыда ішләділады. 2 хлор бутадиен 1 уруч, яни хлоропрен 359 градус Цельсияда қайнайды. Асосан Yonmaydigan kauchuk rezinani tayyorlashda ishlatiladi. Tetraftalin 76.3 gradus Seltsiyada qaynaydigan gaz bo'lib, tetraftalin polimeri teflon olishda teflon deb nomlanadi. Endi sizlar bilan aromatik galloidli vositalar bilan tanishib chiqamiz. Aril galloidlar shunday birikmalarki, ularda almashingan galloid bevosita aromatik halqaga birikkan bo'ladi. Aril galloidlarning vakillari quyidagilardan iboratdir. Galloid saqlovchi organik birikmalarda almashingan galloid vosita aromatik o'rinbosar halqaga bog'langan bo'lmasa, ammo aromatik halqa mavjud bo'lsa ham, bu birikma aril galloid deb nomlanadi. Aril galloidlarning uglerod galloid bog'larining ikkalasi alkil galloidlarning uglerod bog'lariga nisbatan qisqaroq va mustahkamroq. Shunday qilib, ular kimyoviy xossalarni aks ettiradi. Ular alkil galloidlardan ko'pdan ko'ra ko'proq vinil galloidlarga o'xshash xossalarni namoyon qiladi. Tuzilishiga ko'ra, galogen halqalarga va galogen yon zanjirli halqaga bo'linadi. Xlor metillash reaksiyasi natijasida benzolga xlormetillash reaksiyasi yaratilgan. Fizikaviy xossalariga keladigan bo'lsak, benzol va uning gamalloidlari galogenli xossalari suyuq yoki qattiq moddalar bo'lib, fluorli xossalar past, yodli xossalar esa yuqori haroratda qaynaydi. Ularning zichligi birdan yuqori bo'lib, suvda erimaydi. Ko'p organik erituvchilarda yaxshi eriydi. Kimyoviy xossalariga keladigan bo'lsak, almashinayotgan guruhlarda hamma vaqt ham galogenlar o'rnilariga birikmaydi. Alohida vakillari va uning qo'llanilish sohalari haqida gapirib o'tamiz. Xlor benzol, anilin, fenol olishda xom ashyo. U erituvchi sifatida ham ishlatiladi. 1-2 dixlor benzol asosan kuyen, qishloq xo'jaligi zararkunandalariga qarshi kurash vositasi sifatida keng qo'llaniladi. Benzil xlorid, benzil spirti olish uchun asosiy xom ashyo hisoblanadi. Benzil spirti parfyumeriya sanoatida eng muhim xom ashyo hisoblanib, parfyumeriya sanoatida ishlatiladi. Bugungi mavzumiz quyidagilardan iborat edi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Keyingi darslarda ko'rishguncha salomat bo'ling. O'zingizni asrang va uyda qoling deb sizlardan so'rab qolamiz. Keyingi darslarni ham
videoroliklar tarzida sizlarga taqdim etdim.